Yana bir muammoli narsalardan biri bu surunkali bosh og'riq kasalliklari. Bosh og'riq kasalliklari organik hamda funksional bo'ladi. Funksional bosh og'riq kasalliklariga bu bosh og'riq, zo'riqish bosh og'rig'iga oxirgi paytda eng ko'p uchrayapti. Asabiylashgan, NSD, vegeta qon tomir distoniyalaridan keyin shu kasalliklardagi shikoyatlar bu funksional bosh og'riq kasalliklariga sababchi bo'ladi. Endi organik bosh og'riq kasalliklarida bu bosh miyani organik o'zgarishlardan keyingi bo'ladigan bosh og'riqlar. Ularga masalan bosh miya travmasi jarohatidan keyingi asoratlar, bosh miya shamollash kasalliklari, meningit, meningeensefalit, leptomeningit bular sababchi bo'lishi mumkin. Keyin intoksikatsiyadan keyingi masalan birorta bir zaharlanish, boshqa bir kasallikni belgisi bo'lib turib bosh og'rig'i ham bo'lishi mumkin. Keyin bosh miya o'sma kasalligi, bosh urushlar, yana boshqa juda ham sabab ko'plari bo'lishi mumkin. Agrofarm medikal shifoxonamizda surunkali bosh og'rig'i shikoyatlari bilan kelsa, albatta biz malakali tibbiy xizmat ko'rsatib, uni sabablarini topib, davolanishga yordam beramiz.